Адабиот қалб ва рухни тарбиялайди. Замонлар қанча шиддат билан ўзгармасин, адабиотга бўлган эҳтиёжимиз ортаверади. Чолпон адабиот яшаса, миллат яшайди деб ёзганида минг карра ҳақ эди. Пойтахтимизда барпо этилган адиблар хиёбони ўзбек адабиётининг жонли тимсолига айланиб, ёзувчи ва шоирларимиз симосини абадиятга муҳрлади. Бу ерда ижодкорлар ҳаёти ва ижоди олий ўқув юртлари томонидан ўрганилмоқда, тарғиб этилмоқда. O'zbek romanchiligi asoschisi bo'lgan Qodiriy ijodini chuqurroq o'rganish va targ'ib qilish vazifasi Toshkent davlat texnik universitetiga yuklatilgan. Shu maqsadda adiblar xiyobonida universitet tomonidan qator tadbirlar, muloqot va ochiq darslar o'tkazib kelinmoqda. Navbatdagi tadbirda asosiy e'tibor o'tgan kunlar romandagi obrazlarga qaratildi. O'tgan kunlar asardagi Otabek, uning xizmatkori hamda mehmonlar oldidagi savol-javob bu kimingiz bo'ladi degan savolga Otabek istihola bilan bir qarab qo'yib, ana shu xizmatkorni ketganiga ishonch hosil qilib, gapini eshitmasligini bilgandan keyingina astagina xizmatkorimiz deb aytdi. Shu xizmatkor degan so'z ham uning qalbiga jarohat yetkazish kerak ekanligini bilib, shu so'zdan istihola qilib gapirdi. Nima demoqchiman? Abdulla Qodiriyning ijodi bugun eng asosiy o'rganiladigan mavzu, bugungi kun ma'naviyatimiz, qadriyatlarimizni ko'rsatib bergan mumtoz asar hisoblanadi. Tadbir davomida yozuvchiga ehtirom ko'rsatilib, Qodiriy haykali poyiga gullar qo'yildi. Aslida elni ulkan dovonlardan eson-omon olib o'tuvchi xazina bu shubhasiz adabiyotdir. Yurtimizda adabiyotga qaratilayotgan e'tibor, ijod ahliga ko'rsatilayotgan ehtiromni his etib, adabiyotimiz darg'alarning oldidagi burch ado etilayotganini ko'rish mumkin. O'zbek adabiyotining yorqin namoyondalaridan biri Zulfiya xonim Isroilova nafaqat nafis so'z san'ati vakili, balki sabr toqat, matonatli o'zbek ayoli sifatida har qancha hurmat ehtiromga munosib. Uning ijodi bilan birga mashaqqatli va sharafli hayot yo'li bugun har birimiz uchun maktab vazifasini o'tamoqda. Toshkent tibbiyot akademiyasi talabalari taqliqli o'zbek adibasi ijodini o'rganishda namuna ko'rsatishyapti. Zulfiya xonimning hayotlarini o'rgangan jarayonda albatta O'zbekiston tarixini bizning yoshlar o'ziga juda keng va juda chuqur o'rganishga imkoniyat yaratildi. Tibbiyotda juda katta yo'nalish bor, bu deontologiya degan. Deontologiyada biz bemor bilan, eng muhimi sog'lom odam bilan muloqot qilishni talabalarimizga o'rgatishimiz kerak. Albatta bu yerda bizning adabiyotimiz, ayniqsa o'zbek adiblarining asarlari juda katta o'rin oladi. Zulfiya xonim o'z davrining teran mushohadali ijodkorlaridan biri edi. Shoiraning ona vatanni madh etuvchi yuzlab nodir nazmiy asarlari, vafo va sadoqatni tarannum etuvchi she'r va g'azallari allaqachon xalqning qalbidan joy olgan. Bu kabi tadbirlar natijasida yosh avlod vakillarida ham adabiyotga mehr uyg'onayotganini ko'rish mumkin. Tadbirdan so'ng talabalar xiyobon markazida joylashgan muzey bilan tanishib chiqishdi. O'zbekning qadim an'ana va qadriyatlari, ma'naviyati va san'atini o'zida jamlagan muzey yoshlar uchun mozeydan so'zlaydi. Har bir fuqaramiz bu yerga kelib, albatta shu narsa bilan tanishishini kerak deb hisoblayman. Bir muddat bo'lsa ham tarixiy paytga albatta qaytadi. Shu inson chunki bu yerda o'sha paytdagi muhit, o'sha paytdagi liboslar, san'ati, hamma narsa haqiqiy ko'rsatilgan.